Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, bizlarni videolarimizni kuzatib boruvchilar. Bugun 30 aprel 2025-yil. Uzum tumani markaziga bir tashkilotga biogumus olib boryapmiz. Gul ekishar ekan. 1800 so'mdan yetkazib berish mutlaqo bepul. Высший сорт, 05 razmerda elangan, sifati a'lo darajada. Biogumuslarni hozir olib borib beramiz. Kimga biogumus kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 97 244 44 06. Manzilimiz Uzum tumani, Yangi Ro'zg'or mahallasi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Biogumuslar, xudo xohlasa, uzilib qolmaydi, постоянный bo'ladi. Bioreaktorlarda biogumuslarimiz, elanadigan biogumuslarimiz tayyor holatda, ulardan elashni boshlaymiz. Murojaat qilaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, kunlaring xayrli va barakotli o'tsin.